Xamagi salom do'stlar, nimaga gap charchashlar yo'qmi? Sizlar bilan YouTube kanalida Karl. Do'stlar, kanalimizni nomi o'zgaryapti. Karl 77 nomiga o'zgaryapti, xullas kanalimizni nomi. Takchto ko'rib hayron bo'lmanglar. 160 ming so'm bugun onasini emsin, buni oldin aravani yutqizdim. 30dan ketdik. Bir faqat. 4 oy sent kecha yoki 6gacha bir. Chotki 100 gram bor. 50.600. 4 4 4 3 Jalape. Moshni bor, to'rga chiqdik. Tak. 27'dan bosaylik. Tak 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 25'ten. Do'stlar, kelgan juda ko'pchilik ekspress stavkalar, har xil kelgan slotga videolar qilmay qo'ydingiz. Oldinlari video tahlili bo'lar edi o'yinlarga zo'r 4 koeffitsient. Oldinlari futbollarga video tahlillar qilib stavkalar berardingiz YouTube'da deb aytishyapti. Do'stlar, misol YouTube'da hozir juda qattiqlashib ketgan qoidasi. Misol ekspress kuponlarga tikkan summamni ko'rsatdim, aytaman nima qilsam YouTube'da. Sразу sezib YouTube, что bu ekspertligini blok qilib yuboryapti videoni. Так что Telegram'da tikyapman faqat. Ham ekspresslarni shu ekranda turgan Karl Bet kanalimizga berib boryapman. Ikkigin har xil qiziq qiziq voqealar, maksimum yutganlar bor oramizda. Shunaqalarda ham kanalimizda aytib turibman, mana bu uncha yutdi, bu buncha yutdi. Ну, короче, gapni ochig'ini aytganda, Karl Bet Telegram kanalimizga o'tib qo'yinglar, sizlarga kerak bo'ladigan hamma narsa shu yerda. Bosdik biz. Kecha mana oddiy misol, asabimni buzishdi streamda. Normalniy asabni buzib, что demo shot o'ynab turgan shooting 12 million o'ynagandim men kecha streamda kattaroq summa o'ynagandim. Demo bunaqa bunaqa deyishganiga stream payti shunday chiqdim. Chiqib turib 330 dollar. Chiqib turib сразу o'sha depozit qilgan joyimgacha ekranda ko'rsatib berdim. Stream payti. Azinxbet o'ynayotib turgandim. Azinxbet logotipi ko'rinib qoldi. Streamda borlar, agar streamda o'sha joyini ko'rganlar bo'lsa bilishadi o'zi. Kommentga yozib qo'ysanglar xursand bo'lar edim, men ko'rdim deb. Xullas, asabim buzilib, mana bu demo emas deb. Yaxshigina asab bo'lib kecha streamda negativlar bilan bitta gap bilan aytganda urushibman. Ikkiga iloji yo'q, streamda ochiq qoldirmasdan yopib qo'ydim, chunki Ajinx logotipi ko'rinadigan bo'lsa blok qiladi YouTube videoni. Xullas, shunaqa gaplar do'stlar. 1 million bilan chiqamiz bundan. Scratch kartga o'taylik. Tak. 20'dan. 6. 45, 5. Kecha kungi konkursda yutganlarga pulni tashlab berganman do'stlar, juda ko'pchilik kommentga yozyapti ekan. Konkurs puli nima bo'ldi deb. Tashlab berilgan ularniki stream payti, o'sha kecha kungi streamda mana shular yutdi deb ikkita odamni chiqardim. Kelasi ham streamda bor ekan. Voy joningdan zo'r 10 koeffitsient. Boshqa nari kanalimizda qilgandim stream, u kanalimizda qilib turgan vaqtim сразу hammani ko'zini oldini qilib yubordim. Muhammadjonov bir balo bilan anov yana qaysidir yutdi xullas. O'sha birinchisi esimda qoldi, Muhammadjonov nimadir familiyasi. Qani 100'dan. Hop. 800 zo'r. 1 million 800 yes уже. Tak, endi. 21 ochko. Mana o'sha negativlar yana bitta kecha ответ bo'ldi. Keyin juda ko'pchilik negativ yapti turadi, Yevropa versiyasi degan narsa lo'x, boshqa odamlarni aldayapsan deyishyapti turadi. Kecha mana Telegram kanalimizga iloji yo'q, yutganlar tashlab qo'ydim.
ba'zilar 200 mingdan 300 mingdan 5 million qilgan, ba'zilar kecha 400 ming 500 ming depozit qilib balansini 4,5 million qilgan, ba'zilar 2 milliondan 12 million yutdim degan, yana ba'zilar 2 million depozit bilan 20 millionni oshiq chiqargan. İyi bile, hozir yeshuvga bosib yubordimmi? Chiqay, chiqay, chiqay. Bitta chiqib qaytib kirib boraman. Xullas shunaqa gap. Negativlar, kun yo'q senlarga. Tak. Minus 300 ming. Stop. Ajalla, mana xo bo'lmasa bitta 1 million 200 mingni borchi. Stop. Mana suka, mana suka, mana mana uni vabank deydi. Mana mashinani yana vabank desa bo'ladi. Tak. Padiyatda bitta o'tib qo'yaychi. Mingdan. Bitta bo'lishi bitta menshi keyin yettiga. Yetti chiqdi, hozir bitta yana bo'lishni bosib yuboray. Dagon. Chotki. 95 mingdan ketdik yettiga. Bir. 100 mingdan. Dagon. 400. 3 million 820 ming so'm. 180 ming kerak xolos do'stlar bizga. Bizga hozir fisi bo'lish 180 ming kerak. Tak do'stlar, anu Yevropa versiyani qanday o'rnatadi deb ham videoda so'rashyapti. Oxirgi videolarda gapirmay qo'ydim qanday o'rnatish kerakligini. Qaranglar mana, birinchi navbatda o'zlaringdagi gap kelavon o'chirib tashlaysizlar. Ikkinchi navbatda kanalimizda turgan, shu Karlbet ekranidagi kanalimizda turgan kanalimizda xullas apk ilovalar bor, hammasiniki bukmekerlardi. Mashinadan kirib tortasizlar do'stlar, xohlagan o'zlaringga yoqqanini. Kimga misol, hammaga har xil yoqadi, nima bukmekerskiy kontora yuklab olasizlar ikkinchi navbatda. Uchinchi navbatda yangi tan akkaunt ochasizlar do'stlar. Eski akkauntlaringga kirib o'tirmanglar. Eski akkaunti unaqa narmani yutuq bermaydi. Yangi tan akkaunt ochib turib voy bilayar, hozir bitta o'tib qolgan dedi kiviga yorardik. Yangi akkaunt ochasizlar, keyin depozit qilib o'ynasanglar bo'ladi. Eslatib o'taman do'stlar, eski akkauntlaringga kirib o'tirmanglar. Yangi akkaunt ochmasanglar foydasi yo'q. Keyin bonus saqlovchilar bo'lsa, promokodga Karl77 deb yozsanglar, sizlarga 2 million misol uchun depozit qilsanglar, 2 million depozit ustiga 2 million bonus qo'shib beradi. Общий 4 million bo'ladi shunda summa. 1 million depozitga 1 million bonus bo'ladi. Keyin promokod orqali o'tganlarga pul yetishda problema bo'lmasligi uchun o'zim kafolat beraman. Tak, stavkani dagon qilamiz. 200 dan ketdik. 200 dan. Bitta bersin tashkil qilib parot qilmay. Kattaroq. Vay, bilet. 5. Hatta bosh 5 ga chiqmadi. Vay, zaybaqli ekansan. Chista lekin bugun zaybal qilding. Hozir minusga tiqib yubormasa bo'ldi, haromidan bo'lgan. Haromidan bo'lgan. Ber bitta 15 mi 20 mi? Zo'r 1 million 200 bor. Ki. Xato bitta 10 ham chiqmadi tabori. Zo'r 5 koeffitsient. Bitta 10 bergan mana. Jalla. 2. Ke minus ke tiqmagin jonu ke bitta kattaroq bergan. 1 million 200 deb pashon lahoy chiqdim. Tavakkallik 2 ga bo'lib tikaman mana shuni. 2. 2. 3. Parot qilmasa bo'ldi ishqilib. Parot qilmasin. Ay, billat. Ay, orasi yemsin. Do'stlar, sarshamelar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Gaziga bosinglar, faqat buguncha minus edik.